Bugun Prezident Shavkat Mirziyoyev Turkiy davlatlar tashkilotining norasmiy sammitida ishtirok etdi. Budapesht shu kunlarda til, madaniyat va umumiy tarix, xotira rishtalari bilan bog'langan davlatlar e'tibor markazida. Bu yerda Turkiy davlatlar tashkilotining norasmiy sammiti xalqaro maydonda nufuzi ortib borayotgan tuzilmaning navbatdagi uchrashuvi bo'lib o'tmoqda. Turkiy davlatlar tashkiloti bugungi kunda faqatgina siyosiy platforma emas, bu mintaqa davlatlarini yaqinlashtiruvchi va amaliy hamkorlikni kuchaytiruvchi ta'sirli mexanizm. Uning maqsadlari o'zaro ishonch va yaqin qo'shnichilikni mustahkamlashdan tortib, gumanitar aloqalarni kengaytirish va iqtisodiy integratsiyaga bo'lgan barcha sohalarni qamrab oladi. Tashkilot a'zolari qatorida O'zbekiston, Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston va Turkiya bor. Vengriya va Turkmaniston kuzatuvchi maqomida. Biroq ularning sammitlardagi ishtiroki Turkiy davlatlar tashkiloti faoliyatiga bo'lgan qiziqish va uning ta'sir doirasini yaqqol namoyon qilyapti. So'nggi yillarda O'zbekiston Turkiy davlatlar tashkilotining asosiy ishtirokchilaridan biriga aylandi. 2019-yilda a'zo bo'lganidan so'ng Toshkent faqatgina ishtirokchi emas, balki tashkilotni isloh qilishdagi asosiy tashabbuskorlardan biriga aylandi. 2022-yilda Samarqandda o'tkazilgan sammit tashkilot faoliyatida burilish nuqtasi. Turkiy sivilizatsiyaning yangi davri, umumiy taraqqiyot va farovonlik sari shiori ostida o'nlab muhim hujjatlar imzolandi. Hamkorlikning yangi formatlari taklif etildi. Shu davrda O'zbekiston raisligi mobaynida 100 dan ortiq tadbirlar o'tkazildi va aynan shu vaqtda Turkiy istiqbol 2040 konseptual dasturi asosida amaliy hamkorlikning samarali mexanizmlari ishga tushirildi. Turkiy davlatlar kasb uyushmalari tashkiloti, Fazoviy tadqiqotlar akademiyasi, Geografiya kengashi, Qurg'oqchilikni oldini olish instituti, Notariuslar ittifoqi faoliyat boshladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti va uning ixtisoslashgan tashkilotlari, Islom hamkorlik tashkiloti, Osiyoda hamkorlik va ishonch choralari kengashi, iqtisodiy hamkorlik tashkiloti kabi nufuzli xalqaro va mintaqaviy tuzilmalar bilan yaqin hamkorlik o'rnatildi. Ta'kidlash joizki, Turkiy davlatlar tashkiloti a'zo davlatlari orasida faqat O'zbekiston o'z raisligi davrida alohida konsepsiya va amaliy chora-tadbirlar rejasini ishlab chiqish amaliyotini o'tagan yagona davlat. Bularning barchasi bitta maqsadga qaratilgan: odamlar hayoti sifatini yaxshilash, yangi ish o'rinlari yaratish, iqtisodiyot va fanning yangi yo'nalishlarini rivojlantirish. Ayni paytda O'zbekiston Turkiy davlatlar tashkilotiga a'zo barcha davlatlar bilan strategik sheriklik munosabatlarini o'rnatgan. Bu faqat diplomatik iboralar emas, bu amaliy hamkorlik. Sanoat, transport, suv xo'jaligi, madaniyat va yoshlar siyosatida yirik qo'shma loyihalar amalga oshirilyapti. So'nggi yillarda o'nlab mavzuli forumlar, ko'rgazmalar va ishchi uchrashuvlar o'tkazildi. Qo'qon Turkiy dunyo turizm poytaxti, Buxoro esa yoshlar poytaxti deb e'lon qilindi. Toshkentning faoliyati 2023-yilda Ostonada bo'lib o'tgan yubiley tartibidagi 10-sammitda yuqori baholandi. O'zbekiston prezidentiga Turkiy dunyo oliy ordeni topshirildi. Bu hurmat, e'tirof va umumiy missiya ramzi. Shusha va Bishkekdagi so'nggi sammitlarda ham davlatimiz rahbari transport bog'liqligi, iqlim o'zgarishiga qarshi kurash, raqamli kelajak, xavfsizlik va barqaror rivojlanish bo'yicha muhim tashabbuslarni ilgari surdi. Bugun Turkiy davlatlar tashkiloti doirasida Turksoy, Turkiy akademiya, Turkpa, Turk merosi jamg'armasi, Turk savdo sanoat palatasi va Turk investitsiya jamg'armasi kabi tashkilotlar faoliyat yurityapti. Ularning barchasi bitta maqsadga yo'naltirilgan: Turkiy makonni imkoniyatlar, innovatsiyalar va tinchlik hududiga aylantirish. Budapeshtdagi bugungi sammit esa Turkiy davlatlar hamkorligi faqat ramziy xarakterga ega emasligini yana bir bor isbotladi. U amaliy kuchga aylangan. Kuch u orqali yangi mintaqaviy tartib, adolatli, barqaror va tarixiy birodarlik asosida qurilayotgan tartib shakllanmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev ta'kidlaganidek, tili, dini va ma'naviy qadriyatlari bilan uzviy bog'langan birodar xalqlar ovozi bugun butun dunyoda yanada baland va ravshan yangrayapti. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev 21-may kuni Budapesht shahrida bo'lib o'tgan Turkiy davlatlar tashkilotining norasmiy sammitida ishtirok etdi. Vengriya bosh vaziri Viktor Orban raisligida o'tgan tadbirda Ozarbayjon Respublikasi Prezidenti Ilhom Aliyev, Qozog'iston Respublikasi Prezidenti Qasim-Jomart To'qayev, Qirg'iz Respublikasi Prezidenti Sadir Japarov, Turkiya Prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'an hamda Turkiy davlatlar tashkiloti bosh kotibi Kubanushbek Omuraliyev ham qatnashdi.
Kun tartibiga muvofiq tashkilot doirasidagi ko'p qirrali hamkorlikning bugungi holati va istiqbollari yuzasidan fikr almashildi. Amaliy hamkorlikning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari Turkiy davlatlar tashkiloti doirasidagi amaliy hamkorlikni rivojlantirish masalalariga to'xtalar ekan, bu borada ishga solinmagan ulkan salohiyat mavjudligini ko'rsatib o'tdi va qator yangi takliflarni bildirdi. Hurmatli delegatsiya rahbarlari, asrlar davomida Sharq va G'arb o'rtasida mustahkam ko'prik bo'lib kelayotgan go'zal Budapesht shahrida uchrashib turganimizdan behad mamnunman. Bugungi yig'ilishimizda yuksak darajada mezbonlik qilayotgan hurmatli Vengriya bosh vaziri Viktor Orban janob oliylari sha'niga aytilgan minnatdorchilik so'zlariga qo'shilaman. Tashkilotimizga muvaffaqiyatli raislik qilayotgan hurmatli Qirg'iz Respublikasi prezidenti Sadir Nurgajoyev Jabbarov janob oliylariga yangi yutuqlar tilayman. Hurmatli hamkasblar, bugungi sammitimiz shiddat bilan o'zgarayotgan global vaziyat va bashoratlar qilib bo'lmaydigan murakkab jarayonlar sharoitida o'tmoqda. Geosiyosiy va geoiqtisodiy ziddiyatlar, mintaqaviy nizolar va iqlim o'zgarishi oqibatlarining kuchayishi barchamiz uchun katta sinov bo'lmoqda. Shu sababli dolzarb muammolar yechimi bo'yicha davlatlarimizning umumiy yondashuv va pozitsiyalarini kuchaytirish har qachongidan ham muhimdir. Ta'kidlashim lozimki, biz eng og'riqli muammolarga xalqaro huquq me'yorlari, Birlashgan Millatlar Tashkiloti nizomi asosida yechim topish zarur deb hisoblaymiz. Ukraina atrofidagi vaziyatni diplomatiya va muzokaralar yo'li bilan hal etishga qaratilgan amaliy sa'y-harakatlarni qo'llab-quvvatlaymiz. Bu borada hurmatli Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdogan janob oliylarining munosib hissasini alohida e'tirof etamiz. G'azoda sulh bitimining buzilishi va harbiy harakatlarning qaytadan boshlanishi barchamizni chuqur tashvishga solmoqda. Toki ikki xalq uchun ikki davlat tamoyili ro'yobga chiqmas ekan, Falastin-Isroil nizosining adolatli yechimini topish mumkin emas. Global va mintaqaviy xavfsizlik haqida so'z yuritar ekanmiz, Afg'onistondagi murakkab vaziyatni inobatga olishimiz va unga birgalikda yechim topishimiz lozim. Afg'oniston bo'yicha qo'shma bayonot qabul qilinayotgani tuzilmamizning bu masalaga jiddiy e'tibor qaratib kelayotganidan dalolat beradi. Hurmatli yig'ilish qatnashchilari, biz qisqa vaqt mobaynida Turkiy davlatlar tashkiloti doirasida amaliy hamkorlik bo'yicha samarali natijalarga erishmoqdamiz. Yaqinda iqtisodiy tahlil markazlarimizning Toshkentda bo'lib o'tgan anjumanida aloqalarimizni kengaytirish uchun ulkan salohiyat borligi yana bir bor o'z tasdig'ini topdi. Kun tartibidan kelib chiqib, o'z takliflarimni bildirmoqchiman. Xabaringiz bor, o'tgan yili Turkiy davlatlar o'rtasida strategik sheriklik, abadiy do'stlik hamda qardoshlik to'g'risidagi bitimni ishlab chiqish taklifini ilgari surgan edik. Bugungi kunda ushbu hujjatning ahamiyati va dolzarbligi yanada ortmoqda. Shubhasiz, mazkur bitim xalqlarimizni yanada yaqinlashtirish va ko'p qirrali hamkorligimizning uzoq muddatli huquqiy asosini mustahkamlashga xizmat qiladi. Bu hujjatni Baku sammitida imzolashni taklif qilamiz. Oldimizda aniq vazifa turibdi. Yaqin yillarda o'zaro savdo ulushini keskin ko'paytirishimiz lozim. Shu maqsadda Turk Trade onlayn platformani yaratish va savdoni oshirish amaliy dasturini qabul qilish tashabbusini ilgari suramiz. Transkaspiy xalqaro yo'li orqali yuk tashish hajmini oshirish va boshqona chegara tartiblarini soddalashtirish uchun yagona darcha hamda yashil koridorlar tizimlarini tezroq yo'lga qo'yishga chaqiraman. Ushbu yo'nalishdagi hamkorlikni kengaytirish maqsadida noyabr oyida Toshkentda Turkiy davlatlarining xalqaro multimodal transport va logistika forumini o'tkazishni rejalashtirganmiz. Shuni alohida ta'kidlashni istardimki, Turkiy investitsiya jamg'armasining faoliyati sarmoyalar oqimining faollashuviga turtki berishi shubhasiz. Biz innovatsion loyihalarni rag'batlantirish uchun qo'shma venture kompaniyasini tashkil etish zarur deb hisoblaymiz. Bu borada mamlakatlarimizning investitsiya imkoniyatlarining to'liq aks ettirgan yagona investitsiya portalini joriy etish maqsadga muvofiqdir. Yana bir masala, sanoat kooperatsiyasi sohasida amaliy hamkorlikni yangi bosqichga ko'tarish vaqti keldi. Bu borada kimyo, energetika, tog'-kon, yengil sanoat, farmatsevtika, charm, poyabzal, oziq-ovqat va qurilish sohalarida salmoqli ishlab chiqarish quvvatlarini yaratish bo'yicha sanoat kooperatsiyasi dasturini ishlab chiqishni taklif etaman. Yaqinda Samarqand shahrida o'tkazilgan xalqaro iqlim forumida yashil taraqqiyot sohasidagi mintaqaviy va global hamkorlikni mustahkamlash bo'yicha muhim takliflar bildirildi.
Hurmatli Viktor Orban janob oylarining tashabbusi bilan Budapeshtda tashkilotimizning qurg'oqchilikning oldini olish instituti o'z ishini boshlaganini ham mamnuniyat bilan e'tirof etamiz. Mazkur institutning faoliyatiga ko'maklashish va maqsadli loyihalarga kengroq jalb qilish uchun qurg'oqchilik va ekologik muammolarni oldini olish bo'yicha qo'shma yo'l xaritasini ishlab chiqishni taklif etaman. Shu o'rinda yana bir muhim masalaga e'tiboringizni qaratmoqchiman. Jahon ilm, fani va madaniyatiga ulkan hissa qo'shgan barchamizning faxr iftixorimiz bo'lgan buyuk ajdodlarimiz merosini chuqur o'rganish va dunyoga tarannum etish biz uchun sharafli va mas'uliyatli vazifadir. Shu bois ilm fanni rivojlantirish va yosh avlod uchun ta'lim imkoniyatlarini kengaytirish niyatida Turkiy dunyo xartiyasida ilmdan o'zga najot yo'q degan yuksak axloqiy g'oyani muhrlab qo'ydik. Ushbu ezgu maqsad yo'lida Toshkentda Turkiy davlatlar xalqaro universiteti ochilmoqda. Mazkur o'quv dargohida Turkiy davlatlarining yetuk professor va olimlari faoliyat olib borishi ko'zda tutilmoqda. Bu esa yosh avlodning intellektual salohiyati va dunyoqarashini yuksaltirishga, ularning zamonaviy bilimlarini egallashiga munosib hissa qo'shadi deb ishonaman. Hurmatli delegatsiya rahbarlari, o'tgan yili O'zbekistonning Turkiy madaniyat va meros jamg'armasiga rasman a'zo bo'lib kirish haqidagi qarorini e'lon qilgan edik. Ushbu tuzilma doirasida Turkiy madaniy merosimizning asrab-avaylash va uni kelgusi avlodlarga bezavol yetkazish oldimizda turgan muhim vazifadir. Bu sohadagi muloqotni kengaytirish maqsadida jamg'arma kengashining navbatdagi yig'ilishini mamlakatimizda o'tkazishni taklif qilaman. Davlatlarimiz o'rtasidagi madaniy hamkorlikni rivojlantirishda Xalqaro Turkiy madaniyat tashkiloti Turksoy alohida o'rniga ega. Bu yo'nalishdagi sa'y-harakatlarimizni yangi bosqichga olib chiqish va Turksoyning nufuzini yanada oshirish uchun uning faoliyatini va tuzilmasini zamon talablariga mos ravishda takomillashtirish zarur deb hisoblayman. Muhtaram hamkasblar, bundan 3 yil oldin Turkiy dunyo birligiga qo'shgan ulkan hissasi uchun buyuk mutafakkir va davlat arbobi Alisher Navoiy nomidagi xalqaro mukofotni ta'sis etgan edik. Bugun ushbu nufuzli mukofot bilan atoqli turk olimi biokimik Nobel mukofoti sovrindori janob Aziz Sanjar taqdirlanayotganidan behad mamnunmiz. Bu mashhur olim O'zbekiston Milliy universitetining faxriy doktori ekanligidan biz albatta g'ururlanamiz. Aminmanki bugungi taqdirlash marosimi Turkiy dunyo olimlarini, jumladan ilm-fan yo'liga dadil qadam qo'yayotgan yoshlarimizni yangi marralar sari rag'batlantiradi. Aziz do'stlar, bugungi Budapesht sammitida qabul qilingan muhim qaror va hujjatlar qardosh xalqlarimiz o'rtasidagi tinchlik, hamjihatlik va barqaror taraqqiyotni mustahkamlash yo'lida yangi sahifa ochishga ishonaman. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Budapeshtda bo'lib o'tgan Turkiy davlatlar tashkilotining norasmiy sammitida delegatsiyalar rahbarlari Turkiy davlatlar tashkiloti doirasidagi hamkorlikni yanada kengaytirish bo'yicha o'z qarashlarini bayon etdilar. Nutqlar davomida siyosiy muloqotni mustahkamlash, savdo-iqtisodiy aloqalarni faollashtirish, o'zaro investitsiyalarni rag'batlantirish va infratuzilma loyihalarini rivojlantirish muhimligi alohida ta'kidlandi. Ayniqsa transport va logistika, raqamlashtirish, ta'lim hamda madaniyat kabi ustuvor yo'nalishlarda ko'p tomonlama hamkorlikni izchil rivojlantirishga qaratilgan tashabbuslarga e'tibor qaratildi. So'zga chiqqanlar Turkiy davlatlar tashkilotining mintaqaviy nufuzli tuzilma sifatida birligini mustahkamlash va xalqaro maydondagi rolini oshirish maqsadida sa'y-harakatlarni muvofiqlashtirish zarurligini ta'kidladilar. Sammit yakunida Budapesht deklaratsiyasi, shuningdek hamkorlikning ustuvor yo'nalishlari bo'yicha boshqa qator hujjatlar qabul qilindi. Budapeshtdagi Turkiy davlatlar tashkilotining norasmiy sammiti doirasida Turkiy dunyo birligiga qo'shgan hissasi uchun Alisher Navoiy nomidagi xalqaro mukofotni topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Bu yil mukofotga taniqli turk biokimyogari, Nobel mukofoti sovrindori, O'zbekiston Milliy universiteti faxriy doktori Aziz Sanjar sazovor bo'ldi. Turkiy dunyo birligiga qo'shgan hissasi uchun Alisher Navoiy nomidagi xalqaro mukofoti bu Turkiy davlatlar tashkilotining ulug' shaxslar nomi bilan ta'sis etilgan yagona mukofot hisoblanadi. Turkiy davlatlar tashkilotining buyuk mutafakkir va davlat arbobi Alisher Navoiy nomidagi mukofoti davlatimiz rahbari tashabbusi bilan 2021-yilda ta'sis etilgan. U turkiy madaniyatni targ'ib qilish, tinchlikni saqlash, xavfsizlikni ta'minlash va ishonchni mustahkamlash, shuningdek turkiy xalqlar o'rtasida turli sohalardagi hamkorlikni kengaytirish
kuchaytirishga qo'shilgan alohida hissa uchun har 2 yilda bir marta topshiriladi. Mukofot ilk bor 2022-yilda qirg'iz yozuvchisi va jamoat arbobi marhum Chingiz Aytmatovga berilgan edi. Nufuzli mukofotning ilm-fan arbobiga topshirilishi turkiy dunyo olimlari jumladan yoshlarni yangi marralarni zabt etishga ilhomlantiradi. Shuning bilan Prezident Shavkat Mirziyoyevning Vengriyaga rasmiy tashrifi o'z nihoyasiga yetdi. Budapesht aeroportida davlatimiz rahbarini Vengriya hukumatining yuqori martabali vakillari kuzatib qo'yishdi. Prezidentimiz rasmiy tashrif bilan Sloveniyaga jo'nab ketdi.